Salom do'stlar. Sizlar bilan xayrli odatdagidek. Xo'sh, endi bugungi mavzu mana ko'rib turibsizlar, avtomat korobka haqida bo'ladi. Men YouTube'ni qarab chiqdim, uje o'zbek tilida avtomat korobka haqida hech qanday, ya'ni boshqarish haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Endi shu haqida video qilishga qaror qildim. Mana qisqachagina aytib o'taman uni boshqarish haqida. Endi bizda asosan mexanika bo'lgani uchun ko'pchilik endi avtomat korobka masalan minib haydab ko'rmagan mashina. Shuning uchun tushunmasligi mumkin. Shuning uchun ham shu videoni chiqarishga qaror qildim. Mana shu o'sha boshqarish haqida ma'lumot bermoqchiman hozir. Endi bizda ham hozir mana o'zimizni mashinalar, o'zbekiston mashinalari chiqyapti shu avtomat korobka mexanika qatorida. Endi avtomat korobka qani nima farqi? Farqi shundaki, masalan mexanikani biz o'zimiz, ya'ni shofyor xuddi mashinani o'sha boshqargan kabi mexanik korobkani o'sha shofyor boshqaradi. Ya'ni odam tomonidan boshqarib ketiladi, ya'ni o'sha yurish davomida, mashinani haydab yurish davomida. Endi avtomat korobkada bunday emas. Avtomat korobka o'zini o'zi nomidan ham aniq, avtomat bo'lgandan keyin u o'zini o'zi boshqaradi. Mana bu yerda ham o'sha endi lotin tilida ko'rsatilgan mana P, ya'ni parking, bu yerda R, lotin, hammasi lotinchada mana N, D, drive, ya'ni yurish. Mana bu M qo'shimcha yana boshqa hozir bu masalan mashinada mana shunda ko'rsatib turibdi. Mana standart hamma mashinada standart mana shu harflar, lotin harflari bo'ladi. I bir boshqa bir turlarida yana mana bu yerda 1 yoki 2 yoki L qo'shimchalar qo'shiladi. Bular haqida hozir gapirib o'taman. Endi mana bu avtomat korobkaga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu parking, ya'ni turish holati. Bunday holatda mashina o'chiriladi, mana shunday holatda qoldiriladi parkingda. Boshqa bu yerda qoldirishimiz mumkin. Bunday holatda o'sha mashinaning disklari, ya'ni balonlari o'z-o'zidan avtomatikki qulflanadi, ya'ni yurmaydi, yurib ketmaydi. Endi mashinani yurgizganimizda albatta tormoz bosamiz. Mana hozir kalitim. Mana bu mashinaning kaliti. Mana bu yerga tushar ekan, mana. Adashmasam mana shunda tushish kerak. Mana men suqdim. Uje ovoz berdi. Вот самое ван. Endi hozir bu bes kalit mana shajon mana qimildamaydi. Xullas, mana hozir o't oldiraman, bilmadim, maytfon o'zi ishlab ketdi. Mana bu knopkani bossaman, bu yerda start engine. Вот mashina o't oldi. Endi biz o't olgan holatda mana orqaga yuradigan bo'lsak, вот. Hozir biz mana yerga qo'ydik. Mana bu yerda ham o'zi lampochka yonib ko'rsatdi. Mana hozir bu yerda ko'rinmayapti qiraroq. I mana bu tomondan ham mana bu приборный панельдан ham ko'rib turamiz, mana R yonib o'chyapti. R, ya'ni R tipda turibdi. Ya'ni orqaga yurish bu R, orqaga yurish любой mashinada, yoki avtomat korobkada R standart orqaga yurish bo'ladi. Biz orqaga yuramiz. Endi mana bitta o'tkazaman, mana N. Ya'ni bu yoqdan mana bitta o'tkizdim, N ga qo'ydim, N. Mana bu yoqdan ham ko'rsatdi. N bu neytralka, ya'ni mexanikadagi xalostoy holat. Mexanikada xalostoy holatni hammamiz bilamiz. Bo'sh holat, ya'ni shu R. R ham kerak bo'ladimda, endi D bo'lmana, D ga o'tdim. D da ham hammasi kerak bo'ladi. Xullas, mana parkingga qaytardim, mana mashinani o'chiraman. O'chirdim. Kalitni oldim. Xo'sh, endi bu yerda o'sha R orqaga, har qanday avtomat korobkada R standart orqaga bo'ladi. N bu neytralka, ya'ni aytib o'tgandek xalostoy holat. Ya'ni masalan mashina o't olmay qolganda olib ketish, surib ketish shunday holatlarni N neytralka holat, neytralka holatga qo'yib, mana bu skorostni, richakni olib ketishimiz mumkin. Endi bu yerda D har qanday vaziyatda drive, ya'ni yurish, oldinga yurish. Oldinga yurish bo'ladi.
biz D'ga qo'yib, masalan, bemalol yurib ketishimiz mumkin. Endi ba'zi bir mana bu yerda M qo'shimcha turibdi, biz mana bu holatdan D'dan M ga oxir o'tkazishimiz mumkin. Bunda o'sha yengil tezlik, ya'ni bir xilda stabilni tezlik, o'sha kichik tezlik mana bu M'da ketiladi, masalan, o'sha soatiga 30-40 km bo'ladi. Shunda da ketishimiz mumkin M ga qo'yib M. Endi yana boshqa mashinalarda o'sha 1 2 L degan qo'shimchalar, bular ham xuddi mana bu M ning vazifasini bajaradi, ya'ni o'sha yengil tezlik, ya'ni soatiga o'sha 30-40 km bo'ladi maksimal tezlik, o'sha tipga qo'yib, xuddi mana bu M ga o'xshab, ular ham sekin bir xil stabil tezlikda ketadi, ya'ni sekin yurishi mumkin. Endi biz svetoforlarda masalan turib qolishimiz mumkin. Turganda o'sha D dan hech qachon o'zgartirmaymiz. Любое время, любой vaqt oldingi yurishda bu D da turaveradi. O'sha tormozni bosganimizda o'z-o'zidan bu yerda sekinlaydi, to'xtaydi va o'sha svetoforlarda ham bu yerda o'sha rычагni, skorostni rычагni, tipni almashtirish shart emas. D da turaveradi o'sha 1-2 minut kutganda. Qachonki biz uzoq vaqtga mashinani o'chirib qoldiradigan bo'lsak, P ga qo'yishimiz mumkin. Yoki yoniq xonotda qoldiradigan bo'lsak ham, mana bu N ga qo'yib, neutralga qo'yib, bu yerda ruchnik, ya'ni ruchnoy tarimizni tortib qoldirishimiz mumkin bo'ladi. Xuddi mana shunday boshqariladi bu avtomat korobka. Hech qanday qiyin yeri yo'q, mexanikadan juda-juda oson, o'rganish ham oson. O'sha aytib o'tgandek D, N, R, P. Hamma standart avtomat korobkalarda shunday lotin harflari bo'ladi. Har birida. Endi bu yerda ruchnoy, mana bu yerda mana ruchnoy belgisi, hozir zamonaviy avtomobillarda yaqinroq ko'rsating. Ruchnoy mana bunday bo'ladi. Knopka shaklida. Ya'ni bitta bosasiz, ruchnoy qulflanadi, tormozlanadi, bitta bosasiz ochiladi. Blokirovkadan chiqadi ruchnoy. Shunaqa gaplar xullas. Mana shuni aytib o'tmoqchi edim. Boshqarish juda-juda oson. Endi avtomat korobkaning qulayligi shunda, mexanikadan oson ko'rinadi, osonroq o'rganiladi. Endi mexanika, masalan, avtomat korobka soha mutaxassislarining o'sha aytishicha, avtomat korobkaning bir buzilsa juda rasxodi ko'p bo'ladi, ya'ni qimmatga tushadi. Mexanikani tuzatish oson, chunki oddiy ko'rinishi. Bu o'sha murakkabroq tuzilgan avtomatika, ya'ni bu yerda o'zini o'zi boshqarish. Shu qisqacha video shundan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.